Kecha akam urgan joydan og'rimayapti, qatti urvormadi lan. Nima deyapsan? Akinda kattalari bilan urush katta bo'lgan bolalar. Men akini urardim kecha, prosta semonlik qilib qoldim. Bilasiz nima aytmoqchi? Bor asadi qo'yda. O'qib ketdingiz-ku, qo'qasiz akamni. Hech qanaqasi yo'q o'qiganim, qo'qqanichi. Qo'lasansa, devishga ha? Bilasizni olmayman. Cho'loramni. Bilasizni olmayman. Jona, akajonim. Siz bilan bir aylanib kelamiz-a, qani ketdik. Kiyimni ertaga olaman.